Atamız bu oyunda ikinci bo'limdan olingan vaziyat 61 daqiqa Paxtakor darvozasiga belgilangan penalti Yovanovich yiqitildi deb baholandi. To'g'risi mana shu bahsni stadionning o'zidan kuzatib borganimda menga ham Chazob Azamov sal kechikayotgandek, hujumchi sal oldinga o'tib ketgandek tuyuldi va majbur bo'lgandek tuyulyapti. Ammo mutaxassislarning fikri qanday? Bilasizmi, endi sakragan o'yinchiga uncha ko'p kuch kerak emas yiqitish uchun. Chunki obesточенный bo'ladi, o'ta ozgina kasaniya bo'lsa ham уже nima, o'yinchi уже ko'p topga o'yna olmaydi. Bo'ta bo'limeni o'xshaydi, chunki qo'li belida bo'lsa kerak. Patorni vaz ko'rsa, agarda yana qaytarib qo'ysa, ko'rinmoqki chap qo'li belida napadayishini. Ну енді ана алдыда тұрып деді ойнашқа. Ну біздеге конечно көрінбейді, что явно арқадан неменні қолымнан итерген ойыншыны. Лекин касаниесі бар бұтта. Демек хакам хақ 11 метр қойғаннан кейін бұл, по-моему, тоғыры қыған. Этраз білдіңіз. Да. А лекин ситуация қатты өзі тұрғанны. Растая дистанциясы қанақа шу моменттан. Ха. Вот. Kotta narsada, chunki bilasizmi, ana boyiga ko'rdingiz-ku, Tuychibayev 11 metr bergan paytda juda yaqin nimada turgan edi. Hech bir anaqa samneni bo'lmagan, shubha yo'q. Siroz momentan ko'rsatdi. A bular sal ozgina orqada qolib, chopib kelib,